Родной im, золотой im, yaqinim. Sizlar ham shundoq yaqin yaqin родной larni ketdi, золотой im, mana bunaqa joylarga kelib, burchaklarga saunalarni qo'yib, mana bunaqa suvlarda atmosferani qarang, rekpech. Lekin baribir цена aytolmayman, harakat qilyapman, foydasi yo'q ekan. Bilmasam endi. Mana hozir bolalar saunadan chiqishadi. Mana bu yoqqa kallani tashlashadi. Kelinglar, akalar. Mana shunaqa dam olib tursanglar, родной lar bilan. Yaxshi, akalarim. Hamma xursand bo'ladi. Ya man borolmayman, yo'q, man benzinim yo'q, gazim yo'q. Yo'q, mana bunaqa mashinam etdi, mashinam bu yerda, mashinam ustaxonada deyishsa, chiq mani mashinamga, родной im, золотой im, yaqinim, o'zim olib borib olib kelaman desanglar, hamma chiqib oladi, bilasizlar-ku. Joninglar sog' bo'lsin.